Assalamu alaikum. Men Xudoyberdiyev Rahmatjon. Iqra Kids o'quv markazida mnemonika bo'yicha o'qidim. Bu yerga kelishimdan oldin xotiramda kamchiliklar bor edi. Bu yerga kelib dars jarayonlari juda qiziqarli o'tdi. O'qituvchilari ham zo'r. Ustozimiz Bekzodjon Yusupov juda xotirani rivojlantirish bo'yicha juda ko'p yangiliklarni berdi va bundan biz foydalandik. Juda chiroyli natijalarga erishdik. O'quv markaziga katta rahmat. Men Abdullayev Abdulhay, mana bugun Iqro Kids o'quv markazida mnemonika fani bo'yicha treningni tugatdim. Bugun mana sertifikat oldik shu bo'yicha. O'zimda juda katta o'zgarishlarni sezyapman. Masalan, bu yerga kelishdan avval xotiramni to'g'ri ishlatishni, undan foydalanishni yaxshi bilmas edim. Mana bu yerga kelib, Bekzodjon Yusupovdan to'g'ri metodlarni, o'sha trening darslarini olganimdan keyin o'zimda juda katta o'zgarishlarni ko'ryapman. Iqro Kids o'quv markaziga rahmat.